baş P, o'tra P, ulanlı P, yalğız P, Ferhat pichoq o'yiniga kesib oldi qo'lini. Ketay desa pochisi to'sib oldi yo'lini. Toshbaqijon tushida osmonga chiqdi. Cho'chib ketib karvatdan yiqilib tushdi. Yig ezildi pas-pas, kichik ezdi ras-ras, endi kichik yig'ilmas. Top o'ynaydi paltaxun, top chaladi turdaxun. Top-topni daranglatib, top-topni qonqitib. P'ga A'ni qo'ysak pa bo'ladi. P A pa. P'ga A'ni qo'ysak pa bo'ladi. P A pa. P'ga O'ni qo'ysak po bo'ladi. P O po. P'ga O'ni qo'ysak pu bo'ladi. P U pu. P A pa te pat. P A ta pe tap. P A pa ne pan. P U pu te put. Parga tani qo'ysak parta bo'ladi. P A pare par T A ta parta. Kirpi bilan toshbaqa. Burun bir daryo sohilida bir toshbaqa bilan bir kirpi o'tgan ekan. Ular odatda ancha izlashib ketmisimu, lekin ko'ngillarida bir-biriga yomonlik o'ylamay, o'zaro hurmatlashib o'tadi ekan. Bir kuni toshbaqaning qo'sig'i og'rib ketib, og'riqqa chidayolmay kirpini izlab ketdi. Kirpxon, sen nada? deb to'labdi toshbaqa. Voy, nim bo'ldi toshbaqa xo'jam, nimaga ko'kraylar? deb asta o'zidan chiqibdi kirpxon. Qo'zg'im o'ldirilib og'rib ketyapti. Faqat bilolmayapman. debdi toshbaqa. Buningga menda nima amal? Men ya tegib bo'lmasam? debdi kirpxon. Hech bo'lmasa, menga hamroh bo'lib, daryo bo'yiga berib kelsang bo'lamdi. debdi toshbaqa xafa. Bo'pti, borsam boray. debdi kirpxon toshbaqaga ergishibdi. Toshbaqa rozilik bilan kulib qo'yibdi. Ular daryo bo'yida qanqidek mung'ishibdi. Toshbaqaning qo'sig'ini asta-asta saqiyibdi. Bir chaqda yiroqdan paraxotning poyezdning ovozlari anglanishga boshlagankan, kirpi qo'rqib ketdi. Qaytib ketayli, deb turibdi. Bo'pti, kelsak ketayli. U qo'rqanchoq. deb toshbaqa ilojisiz kirpiga ergishibdi. Keyin u ishkaylan Japonimi halovatini tang ko'radigan yaqin do'stlardan bo'lib qoldi. Ularning inoqligi eldan elga tarilib, tillarda doston bo'lib bizga yetib ketdi.